Qo'llarni terisini qaranglar, qanaqa idealni oqarganligini. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, shu ikkita mahsulotimiz bilan teringlarni idealni oqartirsa bo'lishini bilarmidinglar? Videomizni oxirigacha ko'rsanglar, sizlarga eksperiment qilib ko'rsatamiz. Hurmatli aziz mijozlarimiz, qo'limizga hozir biz sizlarga eksperiment qilib ko'rsatamiz. Birinchi navbatda Sialux brend ostida chiqarilgan peelingimizni suramiz. Ko'rishinglar mumkin. Mana hozir sizlarga ochib ko'rsatamiz. Juda ham zo'r chiqarilgan bu peelingimiz. Juda ham ko'pchiliginglar ishlatib ko'rgansizlar. Ko'rishinglar mumkin. Hozir mana qo'lchalariga suramiz. Ko'rishinglar mumkin. Shunaqa mayin qilib surasizlar. Surganinglarda qo'ldagi bir qavat o'lik terlarning hammasini tushirib beradi. Qizimizning qo'llarini hozir bittasiga Sialuxdan shunaqa peelinglarini surib tozalab oldik. O'zi hozir ham effektini o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Bu birinchi qo'llariga surganimiz, bu ikkinchi qo'llar hali surilmagan dog' holati. Pinpoint brendidan shunaqangi oqartiruvchi kremimizni surtib ko'rsatamiz. Bu kremimiz shunaqa idealni terini oqartirib yuboradi. Hozir o'zingizlar ko'rib shokda qolasizlar. Ko'rishinglar mumkin, shunaqa holatda bo'ladi. Bu mahsulotlarimizni bizning Driliv ofisimizdan bemalol xarid qilib olasizlar aziz mijozlarimiz. Ko'rishinglar mumkin. Mana biz qo'llariga surib chiqamiz. Shunaqa terini oqartirib yuboradi. Yaxshilab surtasizlar. O'zingizlar ko'rib turibsizlar, qo'llarini terisini qaranglar, qanaqa idealni oqarganligini. Buni faqat qo'lingizga emas, taningizga, yuzingizga bemalol suraverasizlar, ko'rishinglar mumkin. Bu dog' holati, bunisi esa posli holati, prям shokda qolasizlar. Tavsiya qilamiz ushbu mahsulotlarimizni bizning ofislarimizdan xarid qilib olasizlar.